Evet beni görmedin mi ya Firuze? Doğurtarsın. Kızım, köşenen gördün, köşeneyem girdin. Ben arzu haveslerim. Birincisi sen, ahırgısam sen. Öyümem seni, hemmelersem seni. Balam. Hem böyle seksem seni, pirisosam seni. Aytılmıydı ki şu da, özü şəriyətdə aytılmıydı ki şunu. Özü balanızın ilkməz, Allah'ın kəmməsi. Özüm giden beni. Giyinip çıkacaklar olan. Stop. Bir, iki, nima Tamam, bang. Kızım, köşenen gördün, köşeneyem girdin. Ben arzu haveslerim. Birincisi sen, ahırgısam sen. Öyümem seni, hemmelersem seni. Balam. Hem böyle seksem seni, pirisosam seni. Aytılmıydı ki şu da, özü şəriyətdə aytılmıydı ki şunu. Özü balanızın ilkməz, Allah'ın kəmməsi. Özüm giden beni. Giyinip çıkacaklar olan. Evet beni görmedin mi ya Firuze? Doğurtarsın. Evet beni görmedin mi ya Firuze? Doğurtarsın. Boshqolmani Toshkentdan ko'tarib keldim. Mam bir kelin salom qilmay ekan. Onasiga kelmay ekan. Buni hatto olishmas ekan, man o'ylabman bagajga berib yuboraman. Homiladda shuni ikkitaga bo'lib kichkina kichkina qilib bersangiz bo'lardi. Ko'tarib ketardik. Nega bizni qiynadingiz? Ketib qolinglar, qo'llardan olib qolinglar. Assalomu alaykum azizlar. Men hozir Xorazm Urganch shahridaman. Xolajon uylaridaman. Hali qaynonamni uylariga borganim yo'q, lekin juda ham ko'p o'yladim, kelinlik uyimga nimalar olib borsam bo'ladi deb. Ular uchun holvalar, sovg'alar olib keldim, lekin shirinliklar sovg'a qilgim keldi va qidirib Gulish desertni topdim. Xorazmda hozirgi kunda eng nomer 1 shirinliklar, salatlar, stories uchun kerak bo'ladigan hamma narsani shular qilishayotgan ekan. Shuni topib zakaz qilgandim. To'g'risi hayron qoldim, chunki men shirinliklarni kichkina tartaletkalar bo'ladi deb o'ylaganman. Salatlarni ham bunaqa barakali qilib jo'natadilar deb o'ylamagandim. Katta korobkalarda katta barakali bo'lib keldi. Juda ham xursandman va bu yoqda mana bitta zapas jo'natib yuborganlar. Alohida hozir yeb ko'rdik. Haqiqatdan juda ham mazali shirinliklar. Toza sariyog', toza qaymoqlardan qilinadi va muzdek holatda qaymoqlardan qilinadi va muzdek holatda kelibdi. Shundoq xolodilnikdan olib jo'natganlar menimcha, chunki hammasi svejiy, muzdek holatda turibdi. Qaranglar bularning ko'rinishini. Xullas kalom, agar sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Gulish desertga murojaat qilinglar albatta. Man uyalib qolsamchi deb o'ylagandim, lekin hozir kutganimdan ham a'lo darajada qilib beribdilar. Baraka topinglar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Men juda ham xursandman, o'ylaymanki, inshaalloh qaynonam ham ko'rsalar rosa xursand bo'ladilar. Biz Xorazmda mehmonda. Xudonikida. Hava isti bo'lsa, oq tarafdagi Qizlar kelinglar. Sumkalarim boshqa telefon ko'rgandi. Yo'q bo'lsa, mana shu yerda kelin o'tiradi, o'tirgan joyida uni ko'tarib divanga tashlash kerak. Bu. Bizada nima deyiladi? Takka tashlash. Takka tashlash. Takka tashlash. Shunaqada. Hech qayerda ko'rmaganman. Hozir aytib ekanman, hech qaysi viloyatda unaqa urf odat ko'p emas. Xorazmda ko'p. Hech qachon ko'rmaganman. Birinchi marta ko'rmamiz. Divanına at nişanı tutay. Divanına tünden galı asılay. Etrafında oğlu kızın oynagay. Ayran ingelinni kaddı boyundan. Onamni opalari, ukalari, singillari bu yoq. Beni ükem, beni ükelerim. Beni selametim. Can, Almacan. Almacan. 221 rasman tushaydi. Menga rasman tushmangda, yuzini ochib qo'yami oldin? Bo'lmaydi, yaxshi. Asa yaqinroq turing, bir rasman tushirib bering. Ha, qarang bu yana. 1 2 Yana bir marta. Ajoyib. Biroz Boylaringdan aylaning canım. Kızımız bu Boyundan aylaning. Bağa girip kızıl güller tiyeceksin. Gelin alıp atıp çoruk söylesin. Şu öyle uzak devran sürgesin. Aylanın gelin tatlı boyundan. Divanına at nişanı tutulay. Divanına tünden halı asılgay. Etrafında oğlu kızın oynagay. Aylanın gelini kaddı boyundan. Bu meni xolamlar. Onamni opalari, ukalari, singillari bu yoq. Mübarek olsun, mübarekler olsun. Xo'p, 1 2 Yana bir marta. Jupdan jupdan egilib egilib qo'sha qo'shasidan salomlaringizni kanda qilmaysiz albatta. Bu to'ylarni nafaqat bu to'ylar, balki jamiki to'ylarning eng baxtli insonlari onajonlarimiz, qaynonalar bo'ladi albatta. O'g'illarni o'stirib, ulg'aytirib dunyoga keltirgandan keyin albatta bo'ylari yetganda mana shunday juft Kızım. Köşeden hem gördün, köşene hem girdin. Ben arzu haveslerim. Birincisem sen, sen, ahırgısam sen, sen. Mühimem seni hem bilirsem sen, sen balam. Hem böyle sen, sen ikisi olsam sen. Gitmez, Allah'ın izniyle. Kızımız bu Boyundan aylanın. Bağa girip kızıl güller tiyeceksin. Gelin alıp atıp çoruk söylesin. Şu öyle uzak devran sürgesin. Aylanın gelin tatlı boyundan. Divanına at nişanı tutulay. Divanına tünden halı asılgay. Etrafında oğlu kızın oynagay. Aylanın gelini kaddı boyundan. Bu meni xolamlar. Onamni opalari, ukalari, singillari bu yoq. Mübarek olsun, mübarekler olsun. Да, на.